Assalomu alaykum, BBC O'zbek xizmati muxlislari. Moskvadagi studiyada men Sohiba Hayot va bugun bizning mehmonimiz iqtisodchi muhandis Alisher Tohirov. Bugungi mavzumiz mehnat muhojirlarining hayotlari, xavfsizliklari bilan bog'liq. Ma'lumki, har yili salqin tushishi bilan Rossiyada ko'plab baxtsiz hodisalar sodir bo'lishi boshlanadi, keskin ko'payadi. Deylik, yong'inlar, ayniqsa yo'l transport hodisalari, qurilish bilan bog'liq har xil ehtiyotsizlik yoki o'sha asbob uskunalarni yaxshi ishlata bilmaslik deymizmi? Mana shuni oqibatida nimagadir sovuq tushishi bilan Alisher aka har doim kuzatib boramiz, birdaniga baxtsiz hodisalar soni ko'tarilib ketadi. Eng ko'pi yo'l transport hodisasi, undan keyingilari yong'inlar. Mana shunday mehnat muhojirlari har doim ishdan oldin sovuqlarda eng ko'p mana shu ofatlardan, qanaqadir halokatlardan o'zini asrash uchun, misol uchun siz muhandissiz, mana shu ishda ko'proq javob berasiz, nimalar qilish kerak deb o'ylaysiz, mana hisoblaysiz? Fikringizdan boshlasak birinchi. Rahmat. Mana Sohibaxon, shu 5 yildan oshdim shu Rossiyadan Moskva shahriga kelib, taqdir to'qazisi bilan birinchi kasbim muhandis bo'lganligi uchun shu qurilish sohasida ishlayapmiz. Oldin O'zbekistonda davlat idoralarida ishlab, qurilishga keluvchilar rus tilini unchalik yaxshi bilishmaydi, lekin savollar yengil, imtihondan oson o'tib patent olishadi. U yo'riqnomalar rus tilida bo'lsa, qanday qilib ular, misol uchun mutaxassis emas odam qanday qilib o'shalarni o'zlashtirishi mumkin? Yo'riqnoma rus tilida bo'lsa kerak. Yo'riqnoma rus tilida, lekin biz shu endi ko'p biz vatandoshlar bo'lgandan keyin ularga biz o'zbek tilidan tarjima qilib tushuntiramiz. Qancha o'zbekistonliklar ishlaydi tashkilotda? Masalan, biz ishlagan shu oldingi obyektlarda 1000 dan 2000 gacha 80% shu ishlovchilarning barchasini 70-80% biz vatandoshlar bo'ladi. Shuning uchun ko'proq o'zbek tilida ularga tushuntiramiz. Boshqa millat vakillariga ham iloji boricha shu ular tilida yoki tarjima qilib. Mutaxassislar bor shunday. Ha, mutaxassislar bor. O'zimiz shu yong'inni oldini olish, boshqa shu texnika xavfsizligi bo'yicha kerakli malakalarni oshirganman. Shular bo'yicha men o'zim O'zbekcha tushuntirasiz. O'zbekcha shu yo'riqnomalarni beramiz. Tushuntiramiz, ruscha tushunadiganlar ruscha tushuntiramiz. Turkcha, turklaringizga turkcha gapiramiz. Asosan ish beruvchilar turklar, shundaymi? Ha, asosan turklar. Endi biz mana Rossiyada eng ko'zga ko'ringan yirik qurilish developer kompaniyalari bor. Mana hozir biz Capital Group dan inshaalloh biz bosh pudratchi ish olib boryapmiz. Undan oldin mana MR Group ular bilan ishlayapmiz. Shuning uchun talab bizdan katta shu qurilish sohasida, asosan shu texnika xavfsizligi, ishchilarni xavfsizligi, qurilishda shunaqa baxtsiz hodisalarni bo'lmasligi uchun harakat qilamiz. Qanchalik shunaqa voqealar tez-tez bo'lib turadi yoki kamdan kam bo'ladi? Chunki 1000 ta odam ishlagandan keyin unaqa joyda baribir falokatlar bo'lishi tabiiy. Biz firmamizda har obyektda o'zi vrach doktor bor, ta'minlangan, kerakli birinchi yordam dori-darmonlari bilan ta'minlangan. Shunaqa agar jarohatlar bo'lib qolgan paytda shu birinchi navbatda har bir qurilishda ishlayotgan ishchi o'zi yo'riqnoma asosida shu birinchi yordamni berishni o'zi bilish kerak. O'zi shu yordamni, masalan, kimdir yiqilib tushgan bo'lishi, kimdir qo'lidan oyog'idan jarohat olgan paytda shu jarohatga birinchi yordamni shu yonida turgan ishchi ko'rsata bilish kerak. Shuning uchun biz shuni o'rgatamiz, ko'rsatamiz qanaqa yordam berish kerakligiga. Keyin doktorga olib boriladi. O'zimiz obyektdagi doktor vrach uni ko'radi. Qanday agar dori-darmon kerakmi unga, boshqa nima yordam kerak bo'lsa ko'rsatadi. Agar uni ko'rsata olmagan taqdirda sразу uni biz shu travma punktlari bor. Travma punktligi endi qurilishlarda ko'proq o'sha yo bir narsa tushib ketish yoki tepadan tushib ketish shunga o'xshagan hodisalar bo'ladi yoki o'sha texnika asboblaridan ehtiyotsizlik bilan foydalanish, shundaymi? Yoki yana to'g'ri shu qurilishda asbob anjomlar bor, masalan shu balgarka deymiz, temir kesadigan yoki shu mana
betonni qolipini qo'yiladi, nima qoliblar yuk ko'tarish kranlar bilan qo'yiladi. O'sha ko'tarib joylashtirish paytida shu xavfsizlik kameralarini taqish kerak. Keyin shu tepaga chiqib ishlash kerak bo'ladi. Ko'pchilik shuna holatlarda agar bo'p biz shuni nazorat qilamiz. Biz shuni nazorat qilish bo'yicha o'zimizni ishchi guruhlar bor. Ular har kun o'zimiz boshchiligimizda har kun nazorat qilinadi. Bu nima shunga chora ko'riladi agar shunga amal qilmaganligi chunki biz hayoti meni u yerda odamni hayoti turibdi. Rahbarlar bilan o'zimizni shu nima obyektni boshlig'i bilan birgalikda har oyda shu qanaqa jarohatlar bo'lgan bo'lsa uni tahlil qilamiz va shu asosda keyin vrach doktor bilan tahlillar asosida yana nimalar qaysi ish temirchilarga yoki qolipchilarga yoki boshqa soha kasb egalarining ishiga shu qayerda ko'proq bo'layotgan bo'lsa shunga e'tibor qaratamiz. Masalan, u yerga ishga kelganlarning hammasi ham usta ishchi deb bo'lmaydi-da, to'g'rimi? Yoki mutaxassislarni olasizlarmi faqat? Usta quruvchilarnimi yoki shunchaki hujjatlarni yig'ib kelgan odam ham kirib, o'sha nima qilish mumkin bo'lsa, men aytganim, agar u tajribali usta bo'lsa, bunaqa voqea kam bo'ladi, chunki u asbob-uskunalarni ishlatishni yaxshi biladi demoqchiman. Lekin endi ishga kirgan, hali umrida qurilishda ishlamagan odam bo'lsa, hayoti azgina xavf ostida demoqchiman. Shunaqa bo'ladi. Ha, to'g'ri aytasiz, xo'xam. Shunaqa kollejni tugatib, yangi hayotga qadam qo'ygan shu yosh, masalan, 1998 yilda tug'ilgan shunaqa yosh yigitlar ham keladi, hali ishlamagan. 20-22 yoshda. Ha, 20-19 yosh, hali tajribasi yo'q yigitlar ham yoshlar kelishadi. Nu, biz harakat qilamiz, shunaqa ish biladigan ustalarni yoniga qo'yamiz, uni ish joyida unga yo'riqnoma o'tkaziladi, ko'rsatiladi, har bir kasbni o'zini shu kasbga yo'naltirish bo'yicha muddatlari bor. 5 kun, 10 kun, 14 kungacha shu o'rganish kerak bo'ladi. Shu qanaqa qilib shu qurilishda texnika xavfsizligi va boshqa shu kasbni qanaqa qilib shunga rioya qilib ishlash kerak qoidalarini biz o'rgatamiz. Boya birinchi turk firmada nima ishimiz turklar deganingizda yo'q, yaqinda bo'lgan o'sha ko'ngilsizlik esimga tushdi. O'sha Boys firmasida har doim sifatsiz ovqatlar bilan migrantlarni ta'minlashgan, o'sha niketidan mana zaharlanish bo'lib bir kishi vafot etdi, qancha odam zaharlanib banjalarda o'sha shifoxonalarda yotib chiqdi. Mana shu tomonlama bu sizni ishxonangizda qanaqa odamlarni ovqatlanishiga qanaqa qarashadi? Masalan, siz o'zingiz mana bab siz baribir 80% o'zbekistonlar ishlasa, demak siz baribir ishchilar tomonidasiz, ish beruvchi tomonda emassiz, amaldor bo'lsangiz ham. To'g'ri, biz ham shu firmani o'rnatilgan tartib qoida bo'yicha shu ishchilarga beriladigan nafaqat ishchilarga, bizga ham shu bitta ovqat beriladi, hammaga bitta ovqat beriladi. Shu ovqat masalan ertalab nonushta, tushlik, kechqurunga ovqat keladi. Shu ovqatning sifatiga qaraladi, shunga javob beradigan 10-15 ta shu ishchilarimiz bor, mutaxassislar bor. Ovqatni sanitatsiya qaraydimi? Ha, hammasiga qaraladi. Hammasiga biz ham qaraymiz, so'raymiz ishchilardan nima kamchilik bor deb. Chunki o'zimiz ham shu ovqatdan yegandan keyin unaqa holatlar bo'lishi oldin olmayapti, bizda unaqa faktlar bo'lmagan. Bo'lmagan. Chunki o'zi zaharlanish men o'rganib chiqdim, dastur boshlanguncha eng kam uchraydigan holat ekanda, eng ko'pi esa yo'l transport hodisalaridan keyin, masalan, sizni sohangizga bog'laydigan bo'lsak, o'sha mehnat muhojirlarini, o'sha vagon uylarda yashashlarini oqibatda haligi sovuq tushganda ular qo'l bola isitish asboblaridan foydalanadi-yu, ana o'shani ketidan kechqurun yoqib qoladi, nimadir bo'lib, o'sha qisqa tutashuv deymizmi, bo'lib yonib ketib, o'sha tutundan, dimdan bo'g'ilib o'lish voqealari juda ham ko'p bo'lar ekanda. Mehnat muhojirlari qayerda yashashadi? Vagon uylardami? Vagonlarda sharoit qanaqa? Sohiboxon, bizda mana biz ishlagan obyektlarda vagonlarda unaqa shu loyiha bo'yicha u birinchi navbatda loyiha bo'yicha ko'rsatilish kerak u. Vagonlarda bitovoy nimalarda unaqa loyihada bo'lmasa yashash mumkin emas. Shuning uchun bizning firma asosan shu qurilish obyekti loyihasi qilinayotgan paytda shuni rejaga kiritadi, loyihaga.
hozirgi mana obyektimizda bu mana markazda hozir oldin ham aytib o'tganim uchun mana Moskva Sofiyskiy nabirjni bo'yida mana Kreml yonida qilyapmiz. U yerda unaqa bitovoy nimalar qilish mumkin emas. Shuning uchun biz mana uchun spetsialni mehmonxonalarni arenda qilganmiz. Butirskida shunaqa qilganmiz, Dubrovkada o'sha yaxshi sharoitlarda ishlarimiz yashashadi. Hech unaqa bitovoy naqalarda yashamaydi bizda. Oldingi obyektlarda ham bo'lgan, lekin u yerda ham shu hamma yong'in shunaqa har xil holatga kelib chiqishini oldini olish bo'yicha loyiha bo'yicha bitta quriladi, bitovka qilinmasdan shu etajli qilib loyiha bo'yicha ikkita etajli qilib qilinadi. Uni hamma ichida atopleniyasi, o'sha pojarni signal, yong'in bo'yicha signalizatsiyasi hammasi loyiha bo'yicha qo'yiladi. Agar shunaqa holat bo'lsa, сразу bu signalizatsiya ishlab ketadi. Огнетушитель yong'inni o'chirgichlar qo'yiladi. Uni endi Alisherga nazorat qilinadi. Tushundim. Shuning uchun bizda xavfsizlik ta'minlanadi. Bizda unaqa faktlar mana tajribamda mana ishi davrimizda unaqa bo'lgan emas. Shuni bo'lmasligi uchun biz ishlaymiz shunaqa. Ularni turar joyi yaxshi ekan shu sabablida. U Kachalovada bozordagidek emas ekan. Qarang, bu tomonlama xo'p xavfsizlikni ta'minlash mumkindir, lekin misol uchun ertaga qish qor yog'ishi boshlanadi, sirpanib ketish, boshqa bularni hech qanaqasiga haligi asrab avaylab bo'lmaydida. Bunaqa voqealar yana baribir bo'lishi mumkin. Agar shunaqa holat bo'lganida misol uchun ish beruvchi tashkilot o'sha mehnat muhojirini sog'ligiga o'sha sug'urta bo'yicha yoki boshqa tomonlama davolanishini mablag'ini ko'taradimi yoki unga tovon puli to'laydimi, shunaqa tomonlari qanaqa sizlarda? Sizlarda emas, umuman Rossiyada qanaqa? Rossiyada har xil shunaqa holatlar bor, eshityapmiz, mana ko'ryapmiz, ko'p shunaqa vatandoshlarimiz ko'pchiligi shunaqa holatlarga tushganini, shu shunaqa bo'lganini eshitib ko'rdik. Ammo bizni firmada ishga kelgan odam hammasini biz shu patent asosida qabul qilamiz. Kelgan odamga hamma hujjatlarni firma yordam beradi, shuni pulini to'lab registratsiyasi, hamma hujjatlari shartnomasizda qabul qilinadi. Shartnomasiz uni qonunsiz biz ishga qabul qilmaymiz. Shu shartnomada hammasi ko'rsatiladi. Patent olgandan keyin patentni o'zingiz bilasiz. U shu DMS deymiz, bu sug'urta. Tibbiy sug'urta, ixtiyoriy tibbiy sug'urta qilinadi. O'sha agar shunaqa bir jarohat olgan paytda biz doktorimiz orqali shu telefonda sug'urta polisda ko'rsatilgan qayerga murojaat qilishi bor. Shu bo'yicha murojaat qilinadi. Xirurg kerakmi unga, travmatolog kerakmi, o'sha telefon qilib qayerga borish ko'rsatiladi, borib shu yerda shu muolajani olishi mumkin. Bizda shu yo'lga qo'yilgan, men ham nazorat qilib boraman bu bunaqa holatlar. Shuning uchun bu bo'yicha bizda hammasi patent asosida qonuniy shartnomada ishlashar ekan. Qonuniy ishlashar ekan. Shuning uchun misol uchun hamma javobgarlikni bo'yniga olishyapti. Lekin migrantlarning juda ham ko'pchiligi hujjatsiz mana stroykalarda noqonuniy ishlashadi. Ularda nima deysiz? Endi men shunaqa tavsiya berardim. Shu imkoniyat qadar shu qayerda shu qonuniy patent asosida ishlaydigan firma korxonalarga ishga joylashishga harakat qilish kerak. Shu ma'lumotni har xil joylardan emas, aniq shu masalan bizda mana Antiapi, Antek firmamiz bor. Katta mana Rossiya bo'yicha biz qurilishlarni quramiz. Moskvaning o'zidan katta ko'pchilik obyektlarimiz bor. Krasnodar o'lkasida, Sochida, yana Olimpiadalarga qurilishlar mana Moskva Citylarda shunaqa qurilishlarni qo'yganmiz. Shunaqa aniq shartnomasida qurilish quradigan firmalarni surishtirib, iloji bo'lsa shu firmalarga ishga joylashishga harakat qilish kerak. Men shuni tavsiya berardim. Kafolatlanadi hech bo'lmasa demoqchisizda? Ha, kafolatlanadi. Shunaqa holatlarni oldini olishga ozgina bo'lsa ham yordam bo'ladi. Mana siz aytibsizki, necha yillardan beri ko'p qurilish tashkilotlarida ishlaganman deysiz. Asosan shu O'zbekistonlik, Markaziy Osiyolik mehnat muhojirlari. Masalan, u mehnat muhojirlarida ko'p kuzatiladi, oldin patent bo'lmaguncha ham o'sha sug'urta masalasiga juda ham aniq qarashardi. Keraksiz narsadek qaralardida. Hozir endi patentda majburiy kiritilgani uchun sug'urtani olishyapti.
o'zlari masalan sug'urtasiz ham qandaydir sog'ligiga alohida e'tiborli bo'lishadimi? Siz ularning ichida ko'p yurasizda. O'zlarini ehtiyot qiladimi? E'tibor qilganmisiz? Qanaqa? Shu mana hozir aytayapmiz, sentyabr oyining oxirida aytgan bo'lsam, sal havo sovuq boshlagandan keyin biz hozir shu vaziyatdan kelib chiqib, hozirgi qishki maxsus kiyimlarni bera boshladik. Chunki shamollash, boshqa balandlikda ishchilar shu bizda doimiy asosda doktor vrach bo'lgandan keyin, agar kimdir shamollasa yoki o'zini yomon his qilsa, shu vrach bo'lgandan keyin vrach menga har oyda hisobot bergan paytda, masalan 15 ta odam mana bunaqa shamollash, 10 ta odam boshqa shunaqa har tahlil bo'yicha biz muhokama qilamiz, nima bilan murojaat qilgan. Shular bo'yicha keyin biz yana boya aytib o'tganimdek, yo'riqnoma bo'yicha tushuntirishlarni beramiz. Asosan endi ma'lumman shu bu har xil kasalliklar vaqtida masalan ovqatlanish, ish rejimini olib borish ko'p sabablarga bog'liq. Shuning uchun biz mana Rossiyada ishlayapmiz, Rossiyada O'zbekistonda emas, havo harorati keskin birdan o'zgarib ketadi. Shuning uchun har tarafdan xabardor bo'lib turish kerak. Shu iloji bo'lsa biz ham har kungi ish boshlashdan oldin bugun havo harorati qanaqa bo'lishi, yomg'ir yog'adi, bo'ladi, shamol bo'ladi deb yuqorida ishlaydigan ko'targich kranlarni haydovchilari, pastda o'sha kranlarga ishorat beradigan ishoratchilarimizga, ishchilarga shu to'g'rida ko'proq axborot berishga harakat qilamiz. Boya aytdingizki, o'sha yo'riqnomalar haqida gapirdik, texnika xavfsizligi haqida gapirdik. O'zi qurilishda yong'in ehtimoli kamroq yoki ko'pmi? Endi qurilishda masalan qish oyida aytayapmiz, har xil isitish moslamalari yotoqxonalarda foydalanadi. Lekin qurilishda ham shu masalan beton, boshqa ularni endi issiq bo'lmagani uchun vaqtida quritish kerak betonni, shu beton davlat standartlariga javob berish uchun har xil isitish moslamalari foydalanadi. Lekin shu quritish, betonni quritish moslamalarini ishlatgan paytda uni o'sha kerakli yong'in o'chirish moslamalari bilan ham jihoz bo'lishi kerak yonida, shu pastdan doimiy bo'lishi kerak, uni nazorat qilib borish kerak. Shu bo'yicha bizda guruhlar bor, qayerda shunaqa moslama yong'in chiqish nimasi ehtimoli bor joyga shu kerakli hozir biz olib qo'yganmiz omborimizda shu yong'in o'chirishlar, har xil katta kichik shu parashkovi deymiz, keyin hozir yangi shar asosida shu yong'in bo'lgan joyga borib bo'lmaydigan shunaqa yong'in bo'lsa, shunga nimalar shar o'zi portlovchi sharlar bor, shu sharni shu yong'in bo'ladigan joyga otsangiz, shar 80-100 gradusga daraja issiqligi yetgan paytda portlaydi, shu yong'inni o'chiradi. Shunaqa yangi texnologiyalar bor, biz ularni ham olib, biz obyektda elektr shunaqa katta shitlar bor, elektrический shitlarni yonlariga shunaqa joylarga sharlardan ham qo'yganmiz. Iparashkoviy yong'in o'chirguvchilardan, apparatlardan ham yetarli hamma joylarni ta'minlaganmiz. Qurilish bo'ladigan joy, shu odamlar yashaydigan joy, ofislar, hamma joyi qo'yilib, har kun har oyda shu yong'in o'chirgichni muddati uni qanday holatda ekanligi tekshiriladi muntazam. Men shaxsan o'zim ham biz xulozimizda ishlaydigan shu javob beradigan xodimlar ham shuni muntazam tekshirib boramiz. Shuni ko'rsatkich nimalari bor, ana qizil indikatorlariga qaraymiz, muddatlariga qaraymiz. Chunki shunaqa hozir mana markazda ishlayapmiz, bu yerda unaqa fakt bo'lib qolsa bizni firmani imijiga ham bu yaxshi emas. Shuning uchun bu narsa bizni eng katta diqqat markazimizda. Siz hozir firmani imiji haqida, haligi o'zingizni ishxonangiz haqida qanaqadir faxrlanib gapiryapsiz, lekin siz O'zbekistonda Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universitetini tamomlagan ekansiz. O'zi mutaxassisligingiz umuman boshqa, temaga mos bo'lmasa ham qiziqdim hozir. Ha, Moskvada hozir muhandis bo'lib ishlayapsiz. Qanday kelib qoldingiz? To'g'ri savolingiz, mening birinchi mutaxassisligim muhandis o'zi. Ha, shu davlat ishida shu
Masalan, ishga kirishingiz qanday bo'lgan? Ko'pchilikka qiziq, chunki buni nima uchun so'rayapman? Ko'pchilik o'zining sohasida emas-ku bu yerda O'zbekistonda umuman boshqa mutaxassislikni bitirganda bu yerda boshqa ishlarda ishlab yuribdi. Sizga o'xshab yaxshiroq ishga kirish uchun oliy ma'lumotli yigitlar ham bor, mana o'qituvchilar ham bor, har xil kasb egalari kelib shunaqa ishlashyapti. Bular taklif qilishganmi yo o'zingiz topib kelganmisiz? Ha, men do'stlarim taklif qilishgan, men ham kelib shu oddiy ishchi bo'lib boshlaganman. To'g'risi, oddiy ishchilikdan 1-2 oy ishlab, keyin shu muhandislik texnika xavfsizligi mehnat muhofazasi bo'yicha 2 oy ishlagandan keyin shu ishga o'tib, mana hozir 4-chi obyektda ishlayapmiz. Yaxshi, xudoga shukr. Ishimiz mana. O'tgan yili O'zbekistondan delegatsiya kelganda, adashmasam, sizlarni tashkilotlaringa borgan. Ha, shu biz mana o'tgan yili Kashirskiy shossesida MR Group firmasi loyihasi asosida bir biz Antek firma Yasniy loyihasini qildik. Ko'p tarmoqli turar joy kompleksini qurdik. O'sha kompleksni qurish jarayonida bizda ertam shu 1000dan ortiq o'zbekistonliklar ishlardi, ko'pchilik yoshlar ishlardi. Shu O'zbekiston davlatimiz rahbarining shu tavsiyasi bilan shunaqa Rossiya Federatsiyasida ishlayotgan shu muhojirlarni, migrantlardan ahvolidan hol so'rash uchun shunaqa delegatsiya kelayotganini xabar topib, biz ham aytgandik, shu kelsangizlar, bizni obyektga kelsangizlar, shunaqa yoshlar ko'p deb murojaat qilsak, shu murojaatimiz javoban shu shu paytda prezidentni davlat maslahatchisi yoshlar masalalari bo'yicha Qahramon Quronboyev boshchiligida delegatsiya kelishdi. Shu paytda mana Rossiyani, O'zbekiston Rossiyadagi elchisi bilan birgalikda Ashrafxonov mehnat agentligi va boshqa vazirlar mahkamasidan kelib, shu bizni obyektda bo'lib, shu bizni vatandoshlarni qanaqa yashayapti, yashash sharoitlari, ish sharoitlari, ovqatlanish sharoitlari bilan yaqindan tanishishdi, ko'rib savol-javoblar bo'ldi. Bu to'g'rida O'zbekistonda ham Davr telekanalida ko'rsatishgan. Bu biz uchun ma'lumotman katta shu e'tibor bo'lyapti. Mana hozir shuni natijasi o'laroq Rossiyaning 8-ta hududida shu mehnat agentligining bo'limlari ochilish masalasi ko'rilyapti. Mana Moskva shahridan tashqari mana Novosibirskda konsulxona bordi, mana hozir Sankt-Peterburgda ochildi va Yekaterinburg boshqa shaharlarda ham mana ochilish masalasi ko'rilib, menimcha bu shu migrantlarga har xil shu pasportini yo'qotish hujjatlari bo'yicha shu faqat boshqa joylarga bormasdan shu joyni o'zi hal qilishga yordam bo'ladi deb o'ylayman. Yana mavzumizga qaytsak, uzr so'rayman. Eng ko'p o'sha sodir bo'ladigan qish uzoq Rossiyada, deylik noyabrdan to aprelgacha qish, to'g'rimi? Yo'llar toyinchoq, sirpanchiq. Yana eng yomoni o'sha eng ko'p sodir bo'ladigan o'sha yo'l transport hodisalari Qozog'iston chegaraga borib kelishda bo'ladi. Yo o'sha sovuqda Qozog'istonda isitish uchun nimadir qilishadi avtobus ichida, yoki shofyor uxlab qoladi haydovchi, yoki yo'ldan chiqib ketadi. Mana shunday yo'l transport hodisalari bo'yicha ham nimada fikringiz qanaqa? Eng ko'p muhojirlar, chunki u yerda avtobusda bir kishi, ikki kishi emasda, eng kichkina o'sha marshrut avtobusida ham kamida 7 kishi bo'ladi-da, bu birdaniga ko'pchilikni halokatiga sabab bo'ladi. To'g'ri. Shunaqa hodisalar mana bultur ham bo'ldi. Shunaqa hodisalarni oldini olish bo'yicha O'zbekistonda ham biz ishlayapmiz. Shu Rossiya Qozog'istonga shunaqa davlat tomonidan shu kafolatlangan shu transport xizmatlarini ko'rsatish bo'yicha ishlar olib borilyapti. Buni guvohi bo'lyapmiz. Mana yaqinda men ishim bo'yicha Rossiyani aniq bilmayman, bitta shaharga shahar qo'yildi.
xursand to'g'ri shu davlat tomonidan avtobus qatnovi yo'lga qo'yilgan. Mana hozir Almataga, Qozog'istonga qatnayapti avtobuslar. Shu Rossiyaga ham shunaqa hali hududlariga litsenziyasi bor, aniq shu shunaqa holatlarni kelib transport holatlarni keltirib chiqarilmaydigan litsenziyalangan avtobuslarni qo'ysam u o'shanda ancha kamayadi, xavf kamayadi. Xavf kamayadi. Chunki bizi migrantlar ham bu yoqqa kelayotganlar ham shu kelayotganda shunaqa o'zi chiqayotgan transport vositasi qanaqa transportdasi, uni litsenziyasi bormi, u haydovchini o'shani haydashga uni ruxsati bormi, shu hujjatlarni ham surishtirish kerak bo'ladi, menimcha. To'g'ri, chunki o'sha eng katta fojiada ham o'sha avtobusda Qozog'istonda bo'lgan hodisada ham avtobus yaroqsiz, eski bo'lgan, haydovchilar ham o'sha juda tajribali emas. Eng ko'p hodisalar mana shundan bo'ladi. Keyin yana bir eng ko'p o'sha baxtsiz hodisalardan biri, yana bir ko'rib chiqdim, o'sha kasalliklar ham ekan. Ishonasizmi? O'sha yuqumli kasalliklar yoki yurak-qon tomirlari kasalliklari qishda nimagadir o'rganib chiqdim. Mehnat muhojirlari ko'p kasal bo'ladi. Endi bu tabiiy, chunki O'zbekistonni iqlimiga o'rgangan odam, masalan, birinchi kelgan odamlarga sovuqlik qilishi, o'sha sel yoki o'sha boshqa kasalliklarni yuqtirishi mumkin. Endi bularni ishlamadi bo'lmaydi. Bularga qanday misol uchun nima qilib xavfni kamaytirish mumkin? Endi biz bu narsani bo'lmaslikni iloji yo'q deya olmaymiz, lekin har holda o'zlarini ehtiyot qilishi maslahat qilyapmizda. To'g'ri aytasiz, Sohibaxon. Shu bu mana birinchi Rossiyaga kelib mehnat faoliyatini boshlashdan oldin patent olishdan oldin shu tibbiy ko'rikdan o'tiladi. Mana o'zim ham yaqinda O'zbekistonga borib kelib, qaytadan mana tibbiy ko'rikdan o'tgan paytda rentgendan o'tasiz, qon topshiriladi, boshqa hamma analizlarni topshiriladi va shularni xulosaga ko'ra odamda qanaqa kasallik bor yo'qligiga qarab FMS Rossiya nimasi shu biz migrantlarga ishlashga ruxsat beradi. Agar qanaqadir shu bizni vatandoshda kasallik nimadir bo'lsa, shu bo'yicha unga ishlashga ruxsat bermaydi patent. Yoki qaytadan uni yana tibbiy ko'rikdan o'tkazishga yuboradi, yana qaytadan davolanib, tibbiy ko'rikdan o'tib, ikkinchi martadan qaytadan yana patent olishga borgan faktlarni men o'zim guvoh bo'lganman. Ikkinchi tomoni bor, masalan, shu shunaqa kasallik kelib chiqishiga nima sabab? Masalan, bu har bir insonning o'ziga bog'liq, shu yashash sharoitidan, yashash sharoitidan, qanaqa yashayapti, nima qanday ovqatlanayapti, shu immunitetni pasayib ketishiga bog'liq. Buni har bir inson, har bir ishchi shu Rossiyaga kelib ishlayotgan shunga e'tibor berish kerak deb o'ylayman. Shuning shunaqa kasallik kelib chiqmasligi uchun. Endi bizda O'zbekistonlarda ko'p bitta odat bor, hali o'tib ketadi deb yurishaveradida, keyin oxiriga borib, keyin doktorga borishadi. Biz shunaqa faktlarni bo'lmasligi uchun harakat qilamiz, imkoniyatimiz qadar shu doktor mutaxassislar bilan shu har 3 oyda, 6 oyda o'tkaziladigan yo'riqnomalar bo'lib, paytda doktor bilan birga o'tkazamiz shu yo'riqnomani. Qanaqa doktor vrach ham o'ziga taalluqli taraflarini tushuntiradi, ishchilarga nimalarga e'tibor berish kerak shu sog'ligini. Shu o'rinda o'sha yana bir narsani eslatib o'tmoqchi edim tomoshabinlarimizga. Shu paytgacha ham misol uchun bu yil mart oyigacha qayerda o'sha baxtsiz hodisa tufayli halok bo'lgan o'zbekistonliklarni o'zlari qandaydir pul yig'ib yoki yaqinlari o'rtaga olib jasadini O'zbekistonga o'z hisobidan yuborishar edi. Lekin mart oyidan boshlab o'sha avtobus halokatidan keyin o'zi shunaqangi qonun chiqqanki, qayerda, Rossiyani qayerda bo'lishidan qat'iy nazar o'sha halokatga uchragan o'zbekistonliklar bo'lsa, Favqulodda vaziyatlar vazirligiga xabar qilish kerak va o'sha jasad
tibbiyotni O'zbekiston bepul olib ketadi. Men buni ataylab ta'kidlayotganim, chunki kechagina ham yana bitta jasadni yuborish uchun odamlar pul yig'ayotganini ko'rib qoldim-da, o'shaning uchun yurtdoshlarimizga shu o'rinda aytib o'tmoqchiman. Favqulodda vaziyatlar vazirligiga qo'ng'iroq qilsangiz, o'sha agar halokat bo'lsa, ular bepul olib ketishadi. Turli vaziyatlar sabab, misol uchun o'zbekistonliklar endi 7,5 mingtadan eng ko'pi o'zbekistonliklar deyilyapti. 7,5 mingdan oshiq, 8 ming orasida Markaziy Osiyoga yuboriladigan o'sha tobutlarda ichida jinoyatlar tufayli nima halok bo'lganlari ham bor. Misol uchun bir-birini urgan, urushgan yoki birov o'ldirgan, o'sha ularni chiqarib tashaganda ham, xo'p, eng kamida ham 1000 ta odamni tinch zamonda muhojirlikka kelib qurbon bo'lishi achinarli. To'g'ri aytasiz, Sohiboxon, shu shunaqa jarohatlar, shunaqa nimalar qurilish sohasida bo'ladi-da bu. Qurilish sohasi aytayotganimiz mana qish oylarida shunaqa balandlikda ko'p ish bo'ladi. Shuna qor, muz, shuning uchun nimaga shunaqa vaziyatga tushib shunaqa qurbonlar bo'lmasligi uchun asosan texnika xavfsizligi bo'yicha nimalarga e'tibor berish kerak? Endi masalan shu reagentlar bo'ladi. Masalan, to'g'ri yo'lda odam yurib borayotgan paytda oyog'i tayib yiqilib tushishi mumkin, shunaqa jarohat olishi mumkin. Shunaqa hozirdan ham shu qurilish obyektlariga shunaqa reagentlar, tuzlar, shunaqa reagent tuzlardan shu bizni eritadigan narsalardan omborga уже taxlab qo'yish kerak bo'ladi. Uni tayyorgarligini ko'rish kerak. Biz firmamizda mana shu qishki nima bo'yicha firma rahbariyatidan buyruq chiqadi. Shu buyruq bo'yicha shu kuzgi, qishki, bahorgi tadbirlarda shu talafatlarsiz shuni yaxshi o'tkazish uchun texnika xavfsizligi, yong'in xavfsizligi bo'yicha qanday tadbirlarni ko'rishlik bo'yicha shu tadbirlar rejasi qabul qilinadi. Shu bo'yicha uzunani bajarishga harakat qilamiz va biz qurilishda ishlayotgan vatandoshlardan ham boshqa ishlardan ham shuni talab qilamiz. O'zi eng ko'pi qurilishlarda ishlashadi o'zbekistonliklar. O'sha qurilishda ishladi, shu qish paytida ko'proq mana biz tajribamizdan 10, 15, 20, 30 etajli qavatli binolarda ishlab bo'ladi. Shu binolarda shu asosan shu ishchilarni yiqilib ketmasligi, tayib ketmasligi uchun mana liftli shaxtalar bo'ladi. Qurilish davomida shu liftli shaxtaga kerakli o'zini to'siqlari bilan yopilish kerak bo'ladi. O'sha keyin ventilyatsiya mana bu proyom teshiklari bo'ladi. Katta-katta ularni ham vaqtida qayerda shunaqa beton ishlari tugagandan keyin ochilgan joylarni vaqtida bizning maxsus guruhlar yopib boradi. Chunki kechki smenada ishlaydigan ishchilar bo'lsa, masalan, ko'rmay qolishi mumkin. 5, 10, 20 etajdan odam boshqa firmalarda eshitganman, shunaqa faktlar bo'lgan. Biz shuni har kun nazorat qilib yopib boramiz. Kerakli signalni lentalar bor, vaqtincha ularni tortiladi. Maxsus shu belgilar bor, xavfsizlik belgilarini kerakli qurilish obyektiga kirish joyiga, xavfli joylarga shu xavfsizlik belgilari o'rnatiladi. Aytiladi, qanaqa xavfsizlik belgilari qayerga qo'yilish kerak bo'lsa, shularni hammasiga qo'yamiz va ogohlantiramiz ishchilarni. Bu ish davomiy, har kun kunduz kechasi davomiy olib borilishi kerak. Shunda biz ma'lumiyman vatandoshlarimiz manaqa shunaqa daromad qilaman, pul topaman deb kelib, yosh yigitlar shunaqa tobutlarda vatanimizga ketishiga har kimga ham bu oson emas. Shuning uchun biz o'zimizni vijdonimizdan yo'l qo'ydik. Menga shu yoshlarga har xil qilib o'g'lim deb boshqa deb har xil gaplar bilan aytib shu holatda bo'lmasligi uchun tushuntiramiz, aytamiz, yo'riqnomalar beramiz. O'ylayman, har bir shu kelib Rossiyada yoki boshqa joyda ishlayotgan har bir vatandoshimiz shu o'zida bo'lishi kerak shu narsani, hech esidan chiqarmaslik kerak. Chunki biz yo'lda vatanimizda qancha
kutayotganlar bor. Oilamiz, farzandlar, yaqinlari kutayapti, kelib ishlayotganlarni. Katta rahmat. Mana bu mavzuni ko'tarishimizdan o'zi asosiy maqsadimiz ham shu edi. Rossiyada sovuq tushdi. O'zingizni ehtiyot qiling deb yana bir marta jamoatchilikning e'tiborini shu sohaga qaratishga, shu mavzuga qaratishga qaror qildik. Chunki oldinda sovuq kunlar, qish, mehnat muhojirlari baribir qandaydir o'zlarini ehtiyot qilmasa, endi falokatlardan kafolatlanmaganda asrab qolinishi. Bugungi dasturimizga ajratilgan vaqt o'tib ham ketdi ozgina. Sizlarga e'tiboringiz uchun, ajratgan vaqtingiz uchun, sizga tashrifingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha salomat bo'ling. Sizlar bilan BBC O'zbek xizmati birga bo'ldi.